Assalomu alaykum, sizlardan Zuhriddin. Imtiyoz kanaliga xush kelibsizlar kelib. Vodiy brendi bo'lgan, Farg'ona viloyatini asosiy yagona brendi bo'lgan Alp kompaniyasidan sizlarga modellarni birma-bir tanishtirib o'taman. Akalar, balonlar 5ga 12 simli balon bo'ladi. Buni akalar ko'pchilik savol beradi. Ko'pchilik odamlar akalarimiz savol beradi. Damasni balonni qo'ysam bo'ladimi? Tikoni balonni qo'ysam bo'ladi. Nima keragi bor akalar? O'zimizda shu balonlar o'zimizda sotuvda bor akalar. Bemalol shuni qo'yib, gruzap panyomli balon qo'yib, maza qilib yuringlar. Nima qilasiz? Damas balonni qo'yib akalar. Keyingisi, xo'p, bu yerda dopalnitelni o'tirgani odamga joy bor. Ham buni quti vazifasini bajaradi akalar. Keyingisi, akalar, bu modelimiz baki 22 litr obyomda benzin oladi. Bemalol ichiga tushib cho'milib yursalar ham bo'laveradi, bemalol akalar. Bu modelimizni narxiga keladigan bo'lsangiz, akalar, 2600 dollarga naqd pulga sizlar uchun qilib berishimiz mumkin. Bemalol aloqaga chiqinglar akalar. Akalar, keyingi modelimiz Leon modeli hisoblanadi. Akalar, bu botimiz aka 2 ga 1.35 hisoblanadi. 2 tonna yuk oladi. Aytib o'tganimizdek, balonlari 5 ga 12 simli. Hop. Bakimiz 22 litr benzin oladi, antifrizda ishlaydi, panijinni, pavishinni peredachalari bor, magnitofonlari bor, kolonkachalariga, nima gap kolonkachalariga, maza qilasizda bunday qilib ishlab. Keyingisi akalar, balonimiz yakka balon hisoblanadi, buni narxiga keladigan bo'lsa akalar, sizlarga 2000 dollar, faqatgina 2000 dollar, ortiqcha summa kerak emas. Kelasizlar, murojaat qilasizlar, olib ketasizlar. Akalar, keyingi modelimiz bu ham Leon hisoblanadi, faqat kabinkali rulli hisoblanadi. Aka, bu ham antifrizda ishlaydi, aka. Bir ichini ko'rsalaring, bir maza qilasizlar, aka, ichini ko'ring, aka. Hop, ichida akalar, juda ko'pchilik odamlar so'ragan, rullik, benzinlik bormi deb. Mana aka, mana shu narsalar keldi, aka. Monitorlari bor, zadni kamerasi, pechkalari ishlaydi, mashinani pechkasidan qo'yilgan. Panijini, pavishiniylari bor, luklari ham, luki ham bor, ventilyatorlar ham, svetlar ham, hamma yo'q qo'shilgan, dopalnitelni o'rindiqlari ham bor, bemalol udobniy bo'ladi. Botlariga kelsak, aka 2 ga 1.35 hisoblanadi, akalar 2 tonna yuk oladi. 2 tonna, 2 tonnadan ko'proq ham olishi mumkin, dokumentlarni 2 tonna akalar. O'shini olib yursalar ham yetadi. Oldi tomonlari aka juda ham go'zal ishlangan, ranglari ham juda chiroyli aka. Endi bu narxiga keladigan bo'lsa, aka sizlarga faqat sizlar uchun 2650 dollardan bera olamiz aka. Muammo yo'q. Faqat xalq maza qilsin, maza qilib minsin, oldiga o'tirib, o'rtoqlarini katatsa qildirib, maza qilsin aka. 2650 dollar. Kelasizlar, murojaat qilasizlar, olasizlar, ketasizlar. Muammo yo'q. Xalq maza qilsin, xalq maza qilsin deymiz akalar. Bu ishlab chiqayotgan odamlar qachon maza qilarkan bilmayman. Faqat xalqni o'ylashib, xolos akalar. Muammo yo'q. Keyingi modelimiz bu ham Leon hisoblanadi, faqat samosvalligi, Leon samosvalligi, bu ham antifrizda ishlaydi. Boklari 22 litr benzin oladi, panijini, pavishini, dopalnitelni sigena, hamma yo'qlari bor. Yakka balon hisoblanadi, aka. Enshada ishlaydi, mana enshalarini ham bitta ko'ring, aka. Enshalari ham juda zo'r, mustahkam ishlangan, aka. Botimizga keladigan bo'lsa, aka, bunimizni botlari ham, aka, 2 ga 1.35 hisoblanadi. Zillandali samosval oldingi zillarni ko'rgan bo'lsalaring o'zi ochiladi. Yopsalaring, tushsalaring o'zi yopiladi aka. Buni narxiga keladigan bo'lsa, akalar, 2350 dollardan naqd pulga faqat siz uchun beraman aka, muammo yo'q. On qilib dalalarda bemalol yursalaring bo'ladi akalar. Bu ham keyingi modelimiz Leon modeli hisoblanadi akalar. Pol kabinka faqat samosvali yo'q. Buni narginisini samosvali bor. Buni faqat pol kabinka akalar. Xo'p, pol kabinkamiz juda ham katta, bahaybat hisoblanadi aka. Faralari, mashina fari, LED, diod, hamma yo'qlari o'ziga yarasha bir go'zal ishlangan akalar. Buni ham motori 210 motor hisoblanadi akalar. Suvlik, antifrizlik, ko'rsalaring bo'ladi, bemalol zonshen motor aka. Kabinkalarini ham bitta olgan aka, kabinkalarda magnitofon, cho'ntakchalar hamma yo'q, dvornik, elektrichskiy aka, hamma yo'q. O'tirganingizda maza qilib bikerga o'xshab mashinada o'tirasiz aka, men o'zim ko'rdim, meni ko'rdim. Juda ham katta keng. Botlarimiz aka 2 ga 1.35 yakka balon hisoblanadi. Ikkita qo'sh balon emas, yakka balon.
Buni ham maza qilib olib minsalaring bo'lar ekan. Faqat polo kabinka qishga juda ham udobli hisoblanadi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, nima deymiz endi? Buni ham narxini 2350 dollardan qilib beramiz. Murojaat qilasizlar nomerlarga, murojaat qilasizlar. Alo, alo, alo qilasizlar. Kelib bemalol pulni tashab olib ketaverasizlar aka. Momkalar yana bitta premyera modelimiz bor. Uni ko'rsalaring juda ham vabshe, juda ham zo'r bo'ladi akalar. Men sizga hozir shuni ko'rsataman. Marhamat akalar, kashalot degan modelimiz. Xo'p, bu kashalotimiz akalar, vodiyliklar bekorga gapirishmaydi-da, juda ham ishchan xalq, ishlab chiqaruvchi xalq. Ikkinchi Xitoy degan narsa bekorga emas akalar, vodiydan chiqayotgan Alp kompaniyamizni keyingi premyera bo'lgan mototsikl akalar, kashalot nomli mototsikl. Xo'p, akalar, buni ko'ryapsizlar bahaybatligini. Bolta aka 260 ga 140 hisoblanadi, samosval qo'sh balon akalar. Usulingli rama bo'lgan aka, muammo yo'q, hech qanaqa. Bemalol ko'ringlar akalar. Xo'p, xo'p akalar, buni gruza podyomnis deyiladi. O'zbekcha aytganda yuk ko'tarish hajmi 3.5 tonnani oladi. Dokumentalni aka, dokumentalni 3.5 tonnani olib, o'zi ko'tarib, o'zi tushiradi akalar. Muammo yo'q. Bu ham aytganimizdek, xo'p, suvlik, antifrizlik deyiladi. Boklarimiz 22 litr benzin oladi. Sidenamiz eko koja. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, aka sizlarga 2900 dollardan sotyapmiz. 2900 dollardan. Mana siz uchun bitta skidka qilaman akalar. 2850 dollardan chegaralangan sonida beraman aka. Faqat hammasini bas 2850 dollardan soni chegaralangan. Olib ketishdi. Akalar, buni ma'lumotlarini, oxirgi ma'lumotlarini beraman. Texnikiy ma'lumot deyiladi bu o'zi aslida. Xo'p, bunga qo'shib beriladi akalar balon zapaska, kaska, balon kuyuvch, damkrat, mayda chuyda kuyuvch, 11 son 1 hamma yo'q beriladi. Keyingisi kiyimlar ham beriladi. Kiyim, kurtka beriladi. Bosh kiyimlarimiz bor. Bosh kiyim ham qo'shib beriladi. Obязательно. Keyingisi garantiyali talonimiz bor. Garantiya talonimiz hammasi bor. Peshat urib, olgan kuningizdan muhr bosiladi. Bemalol aka garantiyasi bilan minib yuraverasizlar. Xavotir yo'q, servisimiz ham bor. Hamma yo'g'imiz bor akalar. Akalar, kilometrga hisoblasak 4000 km garantiya. Agar oyga olaman, men ko'p minmayman desalaring, 3 oyga garantiya beriladi akalar. Shu bilan aka bugungi ma'lumotlarimizni tamomlasak ham bo'ladi, chunki qorong'i tushib qoldi akalar. Shu kanalimizga like tugmasini bosib, obuna tugmasini ham bosib, hammaga tarqatib, unga bunga vohaga ham yetkazib beramiz akalar. Dastavkasini kelishamiz. Vodiy ichida dastavkamiz bepul, telefonlarimizga aloqaga chiqib, alo, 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 bo'ldi, muammo yo'q akalar.